Tayyormisiz? Butun bir e'tiboringiz darsdami? Unday bo'lsa, dars boshlaymiz. Biz bugungi darsimizda 22-darsimizda otlarda ko'plik yasalishining 3-chi va 4-chi turlarini o'rganib chiqamiz. Biz o'tgan darsimizda otlarda ko'plik yasalishining 1-chi va 2-chi qoidalarini o'rganib chiqdik. Bugun esa biz 3-chi va 4-chi turlarini o'rganib chiqamiz. Demak, ko'plik yasalishining 3-chi turidan boshlaymiz. Asosan bunda средний роддагi so'zlar misol bo'la oladi va ular ko'plikda umlot oladi. Masalan, das Buch, die Bücher, das Geld, die Gläser, das Dorf, die Dörfer, das Land, die Länder, das Ei, die Eier. Ya'ni bular ham ko'plik e'tibor berasiz. Ko'plikda bular umlot olyapti va asosan bu turga kiruvchi otlar r sufiksi bilan yasalyapti. Birinchi qoidamiz eslab olamiz. Asosan i sufiksini qo'yish orqali yasalgan. Ikkinchi qoidada n sufiksini qo'yish orqali, uchinchi qoidada esa r sufiksini qo'yish orqali yasaladi va bularning birinchi turi masalan средний родga kiruvchi otlar. Masalan, das Buch kitob, die Bücher kitoblar, glas, gliser, ya'ni idish, idishlar, yoki shisha, shishalar, mana qishloq, qishloqlar, mamlakat, mamlakatlar, yoki bo'lmasa tuxum, tuxumlar degan ma'noni bildiryapti. Va mushkoy roddagi otlar ham bunga misol bo'la oladi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bir bo'g'inli otlar turibdi va bular ham asosida mana umlot olyapti. Va oxiri r bilan tugayapti. Yaxshilab e'tibor bering. Der man Die Männer, die Männer, der Wald, die Wälder, Wälder, der Wurm, die Würme. Ya'ni der Mann, bular ham asosiga yaxshilab e'tibor beramiz. Asosda mana ular umlot olyapti va oxiri r bilan tugayapti. Va jenisli roddagi otlar bu turga kirmaydi. Ko'plik yasalishining endi 4-chi qoidasini ko'rib chiqamiz. Demak, ko'plik yasalishining 4-chi qoidasiga qaysi otlar, qaysi so'zlar, qaysi qo'shimchalar kiradi? Agar birlikda l, r, n sufikslari bilan tugasa va ular mushkoy rodda bo'lsa, bular ko'plik yasalishining 4-chi qoidasiga kiradi. To'g'ri, biz oldingi qoidalarda bir bo'g'inli otlarni, mushkoy roddagi bir bo'g'inli otlarni biz 2-chi va 3-chi turlarga kiritdik, lekin bu yerda o'zagida asosda birlikda, ya'ni mana shu sufikslar bilan tugayapti, mana l bilan, r bilan, n bilan tugayapti. Hozir buni misollarni ko'rib chiqamiz. Demak, 4-chi turi der Mantel, Mental, der Bode, die Bude, Bude, der Garten, die Gärten, der Lehrer, die Lehrer. Mana shu qoidaga ham e'tibor berasiz va ba'zi so'zlar bunda umlot oladi, ba'zilari olmaydi. Masalan, mantel so'zi umlot olyapti, mental bo'lyapti, mana e'tibor bering, umlot olyapti. Aka so'zi ham bu yerda, bug'uda so'zi ham umlot olyapti. Garten, ya'ni bog' so'zi ham bu yerda umlot olyapti. Demak, средний родga kiruvchi birlikda r, l, n, hen, lion sufikslari bilan tugagan so'zlar ham bu qoidaga misol bo'la oladi. Masalan, das Messer, die Messer, das Buchlein, die Buchlein, das Tischchen, die Tischchen, das Gemälde, die Gemälde. Ya'ni e'tibor beramiz, mana bu yerda oxiri r bilan, l bilan, n bilan va line kabi sufikslar bilan tugayapti. Asosan bu yerda mana hech qanday qo'shimcha olmayapti. Va jenisli rodga kiruvchi atigi ikkitagina so'z mana shu qoidaga misol bo'la oladi. Masalan, atigi ikkita kiradi, shuning uchun bu qoidani yaxshilab eslab qoling. Die Mutter, ona, die Mutter, ya'ni bu yerda umlot olyapti. Yoki bo'lmasa Tochter, Töchter. Die Tochter, die Töchter. Bu yerda ham qiz bola so'zida ham umlot olyapti. Mana shu orqali ko'plik yasalyapti. Bu ya'ni jenisli rodga kiruvchi atigi ikkita ot mana shu qoidaga kira olyapti. Ya'ni misol bo'la olyapti.
Demek endi söz boyligi bo'yicha so'zlarni ko'rib chiqamiz. Biz oldingi darsimizda kundalik hayotda eng ko'p ishlatiladigan fe'llardan ko'rib chiqqandik. Bugun esa asosan biz otlarni, ya'ni insonda kishi tana a'zolariga kiruvchi ba'zi bir otlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, das Haar, soch, der Kopf, bosh, das Auge, ko'z, das Ohr, bu quloq, die Nase, burun. De Sane, Sane bu tish. De Finger, barmoq. Das Gesicht, yuz. Die Hand, qo'l. Der Bauch esa qorin degan ma'noni bildiradi. Va bularga e'tibor bering, hamma ot so'z turkumlari katta harf bilan yozilyapti. Va siz albatta bu so'zlardan tashqari kishi tana a'zolariga kiruvchi yana qaysi so'zlarni bilasiz? Buni ham albatta izohlarda yozib qoldiring do'stlar. Endi o'yga va sifa qismiga ham o'tamiz. Har doimgidek o'zbek tilidagi so'zlarni nemis tiliga tarjima qilasiz va bu yerda sizning ko'plik yasalishi, ya'ni otlarda ko'plik yasalishini qanchalik darajada o'zlashtirganingizni bilib olishingiz mumkin. Birinchisini o'qiymiz. Bolalar yangi ko'ylak sotib olyaptilar. Olyaptilar, ya'ni bu ham ko'plikda kelyapti. Ikkinchisi, o'quvchilar ota-onasiga yordam beryapti. Yordam beryaptilar deyishimiz ham mumkin. Uchinchisi, trenerlar o'yinni kuzatyaptilar. Qushlar sayramoqda. Bolalar ko'chada o'ynayaptilar. Va 6-qoida, bu rasmlar chiroyli. 7-qoida, bu qo'shiqlarni hamma yaxshi ko'radi. 8-qoida, bu o'rmonlar juda ham katta. Albatta siz bu uyg'u vazifani bajarib, izohlarda yozib qoldirishni esingizdan chiqarmang. Shu bilan bizni otlarda ko'plik yasalishining 3-chi va 4-chi turlari bo'yicha darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.